Bugun qo'lda turishni o'rganish uchun necha marta yiqilish kerakligini ko'ramiz. 10 sekund qo'lda turishdan oldin keling hozir qanchalik tura olishimni bilib olamiz. U darajada zo'rmas. Bilasiz, Isom TV mafiyasi istagan narsasini o'rgana oladi va men mafiyamiz lideri Instagramda 500 mingta bo'lganimizdan keyin omadli mafiyamiz a'zolariga 50 million so'm berib yuboraman. Shuning uchun obuna bo'lib kuzatishda davom eting. 1280 marta yiqilib, hech qanaqa progress ko'rmasdan qo'llarim qizarib ketgandan keyin ertasi kuni video darsliklar ko'rishga qaror qildim va keyin devorda trenirovka qildim. Lekin baribir o'xshamadi. 3-chi kuni yana o'rganishda davom etdim. O'xshamadi. Lekin mafiyamizga bu javob yarashmaydi. Shuning uchun o'rganmagunimcha davom etaman va 4-chi kuni aynan 3106-urinishda